Bir banda bo'ldi, to'xtatdim gunohlarimni. Namozni boshlayman, aytaman dedi. Alloh taolo uni qalbiga mana shu qarorni qabul qilishigayoq xotirjamlik bilan xursandchilikni, roziligini to'ldirib qo'yadi. Xotirjam bo'lib qoladi. Chunki Alloh taolo yaxshi ko'radida bandasini tavba qilishligini. Unga yordam beradi. Namozga yiqildingiz, eski hayotingizni o'ylasangiz, agar gunoh ma'siyatda bo'lgan bo'lsangiz, qalbingiz ezilib ketadi. Nimani belgisi shu? Alloh sizni qalbingizga iymonni chiroyli qildi, avvalgi hayotingizni xunuk qilib qo'ydi. Buni Alloh soldi qalbingizga. Aytyapmiz-ku, hamma qalb Alloh taoloning qo'lida. Astagfirullah va habbaba ilaykumul imana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli ko'rsatdi hamda sizlarga kufrni, itoatsizlikni, isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi.